Assalomu alaykum do'stlar. Hozirda eng bizda trendda turgan narsalardan bittasi bu sun'iy gazon hisoblanadi. Sun'iy gazonlarimiz kvadrati 120 ming so'mdan 300 ming so'mgacha bor do'stlar. Buni hozirda asosiysi bizga bog'chalar uchun o'yingohlarga, ya'ni detskiy plashatka deydi o'zbek tilida aytganda, bolalar uchun o'yingohga ishlatilyapti. Undan tashqari uyga zinalarni ustiga, plitkalarni ustiga solib qo'yilyapti va undan tashqari eng ko'p sotilayotgan joydan bittasi bu oshxonalarga sotilyapti. Oshxonalarda ham hali biz tilda aytganda terib qo'yiladigan o'zini vitrinasi bor, ya'ni ko'rgazma. Ko'rgazma uchun ham alohida bu dekorativ, chiroyli bo'lib turadi, yam yashillik beradi, odamga kayfiyat bag'ishlaydi. Hozir buni kvadrat 130 mingligi bor, 160 mingligi, 120 mingligi bor. Undan tashqari sun'iy gazonlarimizni bu yerda mana har xillari bor, terib qo'yganmiz. Masalan, mana bu sun'iy gazonimizning kvadrati 260 ming. Orqa tarafi qalin ishlangan, shuning uchun narxi qimmat va mana yam yashilligi e'tibor berasizlar, qalin ishlangan, bu ancha-muncha yana tortasiz chiqib ketmaydi. Hech qaysi shunaqa chiqib ketmaydi, hattoki mana 120 millikni ham bemalol tortib ko'raverasiz. Faqat mana ortiga e'tibor beringlar. Orti qora ishlangan, bu ham qora ishlangan, lekin qalinroq ishlangan orqasi do'stlar. O'zbekiston bo'ylab Xudo xohlasa yetkazib beramiz va bizda eng yana bir narsani tushuntirib o'tay. Xohlagan razmerda mana kesimlarni ko'rishlaringiz mumkin. Kesib xohlagan razmeringizda o'sha aytilgan manzilingizga jo'natib yuborishimiz mumkin. Undan tashqari hozirda yoshlar skuterlarni ustiga olishyapti. Skuterlarning savatchasini ichiga, undan tashqari oyoq qo'yiladigan joyiga, ya'ni daroshka deylar, ya'ni ana shu joylarga olishyapti. Mana yam yashilligiga e'tibor beringlar. Xudo xohlasa sun'iy gazonlarimiz ham kayfiyat beradi, ham chiroylilik beradi va undan tashqari bir narsani eslatib o'tishimiz kerak. Bu sotilayotgan sun'iy gazonlarimiz futbol maydonlari uchun emas do'stlar. Bu sun'iy gazonlarimiz faqat shu xo'jalikda ishlatish uchun va undan tashqari mana shu hayotda, turmush tarzida sizga kerakli bo'lgan manzillarda ishlatish uchun qo'llaniladi. Manzilimiz doimgidek o'sha Farg'ona viloyati Marg'ilon shahrida joylashgan kombinat bozori. Telefon raqamlarimiz yozilgan. Undan tashqari har bitta platformadagi o'zimizning saytlarimiz bor. Undan tashqari mana shu ikkala raqamdan biriga qo'ng'iroq qilishlaring mumkin. Asosiysi 65 65 ga telefon qilsalaring, eng sun'iy gazon borasidagi o'zimizda akamiz bo'ladilar va akam bilan bog'lanib bemalol gaplashishlaring mumkin bo'ladi do'stlar. Aloqaga chiqib olasizlar. Zontiklar zarur bo'lsa ham, zontikni hamma turlaridan bor. Bizni hozir asosiy qilayotgan videomiz sun'iy gazonga qaratilgan do'stlar. E'tiborlaringiz uchun rahmat. Sog' va salomat bo'linglar.